ushlab munavvar tongni umayin yelpirab turibdi qarang bu kestirmaldirgan jumla jahonni yurtim bayrog'ida porlar to'rt xil rang yashil rang abadiy ko'klam timsoli bahorni qutlaydi bunda har bir jon bulutlar tutunlar dog'larda xoli moviy rangda yashnar musaffo osmon azizim sen haqda yana ne degan bulbullar to'ldirsin yashil bog'ingni kelajak avlod bizlardan keyin hilpiratib tursin xor bayrog'ingni qizil rang ko'zga yosh qaqmasin nechun janglarda o'lmagan mangu jondir bu biz bugun kuylagan ek va baxt uchun bir zamon to'kilgan qutlug' qondir bu dalalarni qo'chgan paxta kabi oq vatan bayrog'ida bir rang bor yana mehnatkash xalqimning qalbiday oppoq unday nafas olar oqsut va ona azizim sen haqda yana ne degan bulbullar to'ldirsin yashil bog'ingni kelajak avlod bizlardan keyin hilpiratib tursin xor bayrog'ingni azizim sen haqda yana ne degan bulbullar to'ldirsin yashil bog'ingni kelajak avlod bizlardan keyin hilpiratib tursin xor bayrog'ingni Ofarin. Bravo, Judayam tasavvur. go'zal qo'shiq. Maksimum darajada harakat qildik, dizaynga gap bo'lishi mumkin. Hamma e'tibor bersin ko'ylagimga. Tatyana, sizni bilan. ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Ajoyib qo'shiq, ajoyib ijro, yurak-yuraklardan joy oladigan. Bugun O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilingani to'g'risidagi qonun e'lon qilingan kun barchani bugungi kun bilan yana bir bora chin qalbimizdan tabriklaymiz. Chin dildan tabriklayman. Qo'shilaman hamma aytilgan gaplarga va albatta bugun libosim ham bayroqqa o'xshaydi. To'g'rimi? Go'zal va betakror. 18 yoshdaysiz. Gapirmang, rahmat. Rahmat sizga tashrif uchun. Tatyana xon bilan keyin ko'rsatuvlar juda uzoq suhbatlar quramiz. Hozir boradigan joylari bor ekan. Ming bor uzr deb, lekin qo'ng'irog'imizga labbay deb javob berib tashrif buyurganingiz uchun ham sizga katta rahmat. Juda ham xursandman. Sizga sovg'amiz bor hali. Albatta. Agar tabriklab Poylab turaman. poylab turasizmi? Bersangiz poylab turaman. Hozirdan kelyapti. Sovg'alarni yaxshi ko'raman-da. Mana qarang sovg'a. Yaxshilab qarab turing. Abdurahmon qiziqqa.